Muzey, mana shu ayolni tanimaysanmi? Kimdirlar adashtirib to'lga tashlab ketgan ekan. Talab ketdi. Ammo 2 soatdan beri o'tiribsiz, pastga borib o'tirsangiz bo'lmasdimi uyni ichiga? Tushanman. Tushunmadim dedi. Tushunib, u yana shu yerda o'tiradi. Men aytdim sizlarga, ammam qolib ketgan dedim. Ha, Marjona. Yana ketganini qarasin bularni. Shu ammam qolib ketadi bega. Kerakmi? Qachon kelasiz? Marjon. Yo, bunday qarab videoga. Naim aka, hammalaringiz intervyuga olib taylab ketyapsan. O'zi tushunmagandan o'tiribdi 2 soatdan beri aytdim. Hozir tashlab ketyapti. Nima yeb o'tirdingiz, Xanaxon? Bitta og'zimga turishlar ko'p taylab ketuvdi. Shuni ko'targanda. Yo, bularni qarangda, 3 soat yo'q bo'lib sizdan intervyu yana hammasi tushib ketyapti sizni taylab. Al, sen chiqaraman deb taylab ketding, qolib ketdim-da keyin chiqolmay. Voy, amma Endi joni. tushirib ketarsan balkim.